Oybek, tezroq olib keling, hozir oyijon uyg'onib qoladi. Voy, sepib bermaysizmi? Hali supurib ham berar mana. Oybek aka, sepib bering, og'irda, ko'tara olmayman. Onam bilan dadam ko'rsa, Ko'rmaydilar, sharmanda bo'laman. ko'rmaydilar. Tez tez sepib bering. Sharmanda. Mana shu yerda seping. Ha, bo'ldi, Oybekni o'zim olib o'taman. Ha. Uchtagi choyxonaga nima shashiltirasizlar, ey? Ha, uyga keldim. Ha, endi u ham yangi kuyovda, nima qilasan, endi orzu havasi bor. Ha, bo'ldi, xo'p. Boramiz, uchgacha boramiz. Mana shu yerda seping. Voy, Oybek aka, qayerda o'rgangansiz suvla sepishni? Ko'rpaga qarab turish zo'r video borda. Oybek Qayerga aka, sepish kerak? seping, mana shularga seping. Mana shu turibdi. Qayerga sepdik? Bu ishdan sepdik. Uylanguncha ayasiga qarashmagan bola armiyada xizmat qilganda qilyapti mana. Gruppa.